Boshladik. Mana bundan ham свежий roq bir морской hid kelyapti-da. Bahor, yozda gupillatib tepasiz. Nima bor? Tut tut nima? Bu topolmadingiz. Sarvar boy, topolmadik. Egoist. Boshladik. Aytaymi? Qiziq. Liminsayd. Liminsayd topdingiz. Boshladik. Voy, mana bu haqiqiy, ana bittada mana shunday qimmatlilik urdida. Серьезный Aytaymi? bo'ladi. Qizuvmi? Yo'q, qizuv ya. Hasu. Boshladik. Voy. Bilasizmi? Ozgina ta'rif beraymi, topib olasiz. Насыщенный, qimmatbaho atirlar bo'ladi-yu. Yo'q, siz реально bilmaysizmi? Hanuman-ku. Ya, Hanumanmi? Voy, gap yo'q. Реально lekin. Boshladik. Bu ham qimmat hidda. Oxirida kelayotgan hammasi qimmatroq hidlar, deyman. Yengil ko'ylak kiyib borib, bu atirni bosib Sepamiz, sepsiz, maza qilib. Bahor, yozda separdim. Bu Ex Nihilo Blue Talismani. Вообще zo'r hid. Bu talisman yaqinda Rayhon G'aniyevani eri olib ketuvdi bu hidni. Bundan, Ha. Blue Talisman, Stellar Times, Aurikani olib ketdi, o'sha qimmat. Biladi-da, aka.